Bolani sunnat qilishda qaysi davr va qaysi usuldan foydalangan yaxshi? Farzandingiz tug'ilgandan keyin musulmonchilikda 7, 14, 21 kunligida xatna amaliyotini qilingani yaxshi. Farzandingizni qancha vaqtli kestirsangiz, ya'ni yoshligida, chaqaloq davrida qon tomirlar, nervlar yaxshi rivojlanmagan bo'ladi. Og'rig'i juda ham kam sezadi. Ya'ni og'riqsizlantiradigan dorini kuchi ketgandan keyin ham og'rig'ini juda kam sezadi. Katta yoshda kestirsangiz, birinchidan bola qo'rquv, psixologik travma olishi mumkin. Biz sunnat qilishda eng afzal usullardan foydalanamiz. Ya'ni lazerdan yaxshi, choksiz va qonsiz usuli. Bu usulni afzalligi, yuradigan farzandingiz bo'lsa, amaliyot bajarilgandan keyin bemalol yurib chiqib ketaveradi. Chaqaloqlik davrida bo'ladigan bo'lsa, farzandingiz juda ham kam bezovta bo'ladi va boshqa usullarga qaraganda chok olish kerak, chok so'riladigan muammolar bo'lmaydi.